Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana Xudo xolasa Shahona divanini o'zimiz ishlab chiqarib boshladik. Arg'anchaki divan ishlab chiqardik. Endi michki divan ham Xudo xolasa bemalol zakaz beraverasizlar. To'g'ri kelsa, shuni ham beraveramiz. Xohlasangizlar boshqa rangda ham ishlab beraveramiz. Keyin oshxona mebel, ugolok divan, ustal kursi, ular ham baholarini bilib borasizlar. Shuning uchun kanalga obuna bo'ling, like bosib, bizlarni qo'llab-quvvatlanglar. Hozir bir chetdan hammasini baholarini aytib o'tamiz. Bu to'g'risi uyimda turibdi. Do'konlarimiz Xazarsda bir dona do'kon bor, kichkinaroq. Shu uyimda obzor etib beraman sizlarga. Yana bir u yoqdagi mebellarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Buni razmerini aytadigan bo'lsak, 2,5 ga 3,5. Sidinasi 60 santimetr. O'tiradigan pampers prujin. Bahosini aytadigan bo'lsak, 5,5 million so'm. Arkasının tovari o'zidan, Xudo xolasa 5,5 million so'mdan ham qaytib beramiz, Xudo xolasa. Üstərs variantı yine. Eğer üstləri biroq ma güllüsü, aynalısı gerek dedi. Şu xullas, shuning uchun üstərs variantı aytdim. Gəlişib beramiz Xudo xolasa. Keyin hozir kuxunyalarimiz ham, yana boshqa ugoloklarimizni, ustal kursilari ko'rib, bahosini bilib boraverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana Xudo xolasa kuxunya mebellarimizni, ugolok divanlarimizni hammasini Xudo xolasa video obzor etib, baholarni, razmerlarini aytib beramiz. Xudo xolasa. Bemalol kanalga obuna bo'lib, like bosib, bizlarni qo'llab-quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimiz ham, keyingi vajlarning baholarini bilib borasizlar. Bir chetdan aytadigan bo'lsam, ya bu kuxunyamiz 3 etajli kuxunya. Bu razmeri 2,5 ga 2,5. Balandligi ham 2,5, eni ham 2,5. Mo'ykasini xohlasangiz o'ng tarafına, xohlasangiz chap tarafına qo'yib beramiz. Rossiyskiy laminatdan ishlanib turibdi. Mokriy bilan молочный kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Endi bahosini aytadigan bo'lsak, 5,5 million so'm. Mo'ykasi ham ichida, dostavkasi, установкasi ichida Xudo xolasa. Mana bu yoq tarafini yine ochib ko'rsatamiz. Ya, ajoyib. Kuloblari vakuum o'zi tortib ketadi. Ya. Bahosi 5,5 million so'm. Yaxshi like bosib kanalga obuna bo'ling. Endi ya bu kuxunyamizni aytadigan bo'lsak, mokriy bilan sari ikkisi kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Enini aytadigan bo'lsak, eni 3,5 metr. Balandligi 2,5 metr. Mo'ykasi ichida. Xohlasangiz endi chap tarafına, xohlasangiz o'ng shu o'ng tarafına qo'yib beramiz. Установка etib, ajoyib etib beramiz. Bahosini aytadigan bo'lsak, bahosi 7,5 million so'm. 3,5 metr kuxunya. Xudo xolasa ko'rib boraverasizlar. Endi keyingi kuxunya aytadigan bo'lsak, keyingi kuxunya alyumin bilan oq mramor kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Yine 3 metr. Bam shu gap. Mo'ykasi ichida xohlagan yoqqa qo'yib beramiz. Stollarni aytadigan bo'lsak, rossiyskiy stol 4 santilik stol qo'yilib turibdi. Endi bu chetini keladigan bo'lsak, gaz balon qo'yaverasizlar. Kimgadir gaz balon qo'yish kerak bo'lsa. Bahosi 3 metr, bu 3 metr, balandligi 2,5 metr. 6,5 million so'm aytib beramiz. 6,5 million so'm. Endi yana bu kuxunyamizni aytadigan bo'lsak. Bu kuxunyamiz mokriy akril bilan oq akril kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Razmeri eni 270, balandligi 2,5 metr. Yana bu yerda gaz qo'yib qo'yiladigan variantda tayyorlanib turibdi. Ha, dimoxod qo'yiladi. Mo'ykasi ana o'ng tarafida turibdi. Bahosini aytadigan bo'lsam, 6,5 million so'm akril variantda. 270. Endi yana bu Mokri akril bilan mramor akril kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Stollarına keladigan bo'lsak, stollari 4 santilik rossiyskiy stol, bez ruchka variantda ishlanib turibdi, tutkasiz variantda. Bahosini aytadigan bo'lsam 7,5 million so'm. 7,5 million so'm. Keyin bu kuxunnimiz ham shu ya 270lik kuxunni, moykasi, ustanovkasi içində akril variantda 6,5 million so'm. Olib borib, xudo xohlasa o'rnatib beramiz. Keyin bu kuxunnimizga keladigan bo'lsak, mokri bilan oq kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Razmerini aytadigan bo'lsak, razmeri 320. Funksiyali moyka qo'yilib turibdi. Bonusini funksiyali moykasi içində, anu arkasındakı nəsə kafelonundakı dispisi içində 8,5 million so'm aytib beramiz. Like basıb kanala abunə olun. Keyin uголок divanlarimizni ham ko'rsatamiz. Uголок divanlarimiz 2.30'a 3.30 variant. O'tiradigan pampers prujin sifatli, xudo xolasa. Üsters variantı 3 milyon 800 so'm. Karışnoy deseniz de karışnoy ham bor, har xil rangidan bor. Keyin inabısam shu 2.30'a 3.30 degani üsters variantı 3 milyon 800 so'm. Keyin ina bu golokimiz 1.60'a 1.90. Üsters variantı 1 milyon 500 so'm. Bu içində 2 dana kürsüsü bo'ladi, hammasini xudo xolasa. Hozir bu yoqdagi shkaflarimiz ham baholarini bir qator aytib o'tamiz. Malibu spanimiz ham bor. Shohona divanimiz ham bor. Xudo xolasa bemalol telefon qilaverasizlar, kelishib beramiz. Yana xudo xolasa endi spanlarimizni, shkafimizni bahosini aytadigan bo'lsak. Spanlarimiz 950 so'mdan. Malibu spani. Xudo xolasa. Şaplamız 1 milyon 600 so'mdan. Yani aynalı, kənizləri qısılıb tutdu, xudo xolasa. Keyin ina spanimiz 750'dan bər turadi, 700'dan beramiz. Mexanizmli çemadani bor. Keyin ina bu shkafimiz ham shu kanizi qo'yiladi. Buni 1 milyon 600 so'm. Ina mukris shkafimiz 1 milyon 500 so'm. Aynasi varianti shunday bo'ladi. Keyin yana bir kuxunimiz bor. Bu kulankalarni olmadik buni. Mukri akrilda tayyorlanib turibdi. Yurtdoshlar. Yana. Olsangiz yaltirab turaveradi. O'zlaksiz ko'rinadi. Razmerini aytadigan bo'lsak, 2.40lik kuxunni akril variantda tayyorlanib turibdi. Bahosi 3,5 million so'm. Xudo kelishib beramiz. Dastlabki ustanovkasi içində. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana shunday kursi, 6 odamli stollar, mebel kerak bo'lgan bo'lsa, kuxunniy mebel, to'y mebel, uголок divan, kafe bar, nishik mebel kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol zakaz beraverasizlar. 6 odamlisi 1 milyon 250'dan beramiz xudo xolasa. 6 dana kürsüsü bo'ladi. Yana ustlari 1 milyon 250 so'm. Xudo xolasa kelishib olib borib beramiz. Dostavkasi Xorazmga bor. Kürsüləri əddini kerak olan bo'lsa, kürsüləri ham əddini beraveramiz. Donasini 130'dan beramiz. Hər xil rəngdə bor xudo xolasa, chiqarib ishlab beraveramiz. Misoli morojnixona aşağısını, şaşixanamı, bura tort nə nəfədir. Xudo xolasa zakaz beraverasizlar. Nechik demir kursi desangiz, demir kursi ishlab beramiz. Ana уголок divan, kafe barı desangiz, ondan ham taxlab beraveramiz. Nechik mebel kerak bo'lgan bo'lsa, xudo xohlasa ishlab beraveramiz. Zakaz beraverasizlar. Nomerlarimiz 99lik 021 38 32. Telegramimiz ham bor, hammasi bor. Yana bir aytaman, 99lik 021 38 32. Xudo xohlasa, zakoniyatib, sifatlatib tayyorlab beramiz. Nima mebel kerak bo'lgan bo'lsa. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar, uchinchiki ustal kursilar ham taxlab beramiz. Xudo xohlasa. Necha dona desangiz, kelishamiz, zakaz falan kunda shu 10 kun, hafta zakaz katta kichikligini qarab taxlab beraveramiz, xudo xohlasa. Ana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, hammaga rahmat. Esa kanal obuna bo'ling, like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Keyingi mebellarning bahosini bilib borasizlar. Bemalol obuna bo'lib qo'yaveringlar. Sog' bo'linglar.